Avvalan bor assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ko'chada video olmoqchi edik, lekin sizlarni birinchi qor bilan tabriklab qolaman, chunki hozirgi kunda O'zbekistonda ham, Qirg'izistonda shu O'sh oblast taraflarida qor yog'yapti. Shaxsan O'zganda va Toshkentda qor yog'yapti ekan, ko'rib men xursand bo'ldim, chunki birinchi qor bahor oylarida. Albatta, siz ham kommentariyda yozib qoldiring, balkim sizning regioningizda qor yog'yotgan bo'lsa kerak. Birinchi video roligimizni nomidan bilib olgan bo'lsanglar kerak, Buxarskiyga biz ozgina fikr mulohaza bildirib, qirg'iz, o'zbek yurtdoshlarimiz, dindoshlarimiz, aka-ukalarimizga shu bu narsadan panika yasamanglar, hammasi yaxshi, o'zbek, qirg'iz hali bir-birini urishayotgani yo'q, atvetlashgani yo'q deb turgan paytimizda bir necha bloger, pseudo blogerlar, ularni bloger deb atay olmaymiz, chunki xalq xizmatida ozgina xizmat qilsa, keyin bloger deb atashimiz mumkin. Shular atvet chiqarishdi va oradan bir necha soniya o'tmasdan yana kechirim so'rashyapti. Endi men shularga va Shavkat Buxarskiy o'zi nimaga bu narsani, ya'ni qirg'iz odamlarga, qirg'iz blogerlarga balkim yo tomoshabinlarga atvet qilganini men sizlarga doskonalni tushuntirib bersam. Shu narsalar sinchiklab o'rganib chiqdim. Qani, ketdik. Birinchi o'chiratda atvet qilgan bloger. Ko'rishinglar mumkin. Qirg'izga nonlar bo'ladi. Kema O'zbekiston so'ketgan libboy. Tushundingmi? Kem ko'ting yetsa Turkiyadaman. Turkiyadagi qirg'izlarni qaysingni yuborsang yubor. Har bir O'zbekiston haqida gapirgan odamni oq qilaman, ko'k qilaman. Qarochi, bu bola temani bilmaydi o'zi. Nimadan o'zi bu narsa kelib chiqqanini-yu, hozir nima mavzu ketgan. Bir necha qirg'iz blogerlari o'zbeklar jimjurishchi, o'qchi, buxchi degan gaplarini eshitib turib, o'sha blogger bittasini yoki ikkitasini gapini eshitib turiblar. Chiqib turib O'zbekiston gapirganda oq qilaman, ko'k qilaman. Mana nomerim, men Istanbulda, Turkiyadaman. Akam, Istanbulda hozir karantin. Rossiya Federatsiyasida ham. Lutch uyda o'tirganimiz yaxshi. Ko'chada daje uyda o'tiringlar deb Alloh taolo qor yog'dirib qo'ydi. Har bir inson uyda o'tirsin, shukr qilib, zikr qilib, oddiy qilib aytganda sabr qilib. Mana sabr. Sabr qilib deb. Shunda biz ham sizlar kabi o'tiribmiz, lekin bu yerda karantindan ertangdan chiqamiz. Sizni bir pasta topishibdi odamlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Tilo. WhatsApp desang WhatsApp. Telegram, Instagram, hamma narsadan. Sizga bilganingiz bo'lsa, so'kaydiganingda, boshqa narsa qilaydiganingda. Tushundingmi? Uzrimni so'rab, video chiqardingmi, Buzar aka? Tong qaytalanadigan shunday so'zlar. Aka bo'ldi, uzr. Boshqa aytolmayman. Aytib qo'y, najaringa 5 kun o'lasing uchun bo'ldi. Mesto polajang topdim men. Uzr aka, uzr. Qaytib ne qilasan endi bu jo'ni? 40 elga qancha javob berasan? Bo'ldi aka, uzr dedim-ku, boshqa qaytarmaydi. Uzr. Assalomu alaykum hamma qadrbaland qadrdonlarim, do'stlarim, akalarim, opalarim, ukalarim, singillarim. Men bilib-bilmasdan orqasini surishtirmasdan bir video chiqarib qo'ygandim. O'sha videoda Qirg'izistonliklar haqida gapirgandim. Qirg'iziston ahli. Men sizlardan uzr so'rayman hammalaringizdan. Hatto shu birinchi ayb kimdaligini bilmasdan turib, birovlarga ishonib video qo'yuvdim. O'shaning uchun agar mendan o'tgan bo'lsa uzrimni so'rayman men. Hatto shu hurmatlari cheksiz. Bo'ldi. Men uzrimni so'radim, akalar. Tugadi. Birinchi gapirgan gapingizga javob berishni biling, iltimos, chunki bu internet, oldingi 10 yil oldingi internet emas, chunki oldin gapirilib qolardi, yo'q bo'lsam diktofondan tarqalib ketilardi, sizning kimligingiz bilinmasdi. Hozirgi kunda internet masshtabni IP adres orqali sizni mindeda topish mumkin-da, yaxshi harakat qilsa bo'ldi, topish oson. Hozirgi kunda internet orqali. Shavkat Buxarskiy, ya'ni Shavkat nima uchun qirg'izlarga osilyapti desek mubolag'a bo'lmaydi. Nimaga qirg'izlarga atvet qildi? Qirg'izlarni oqib tashlayman, ko'kib tashlayman deb nima uchun?
Qirg'iz tug'anlar, sizlarga ham tushuntirib beraman agar bilmasanglar, bilgan bo'lsanglar, video rolik ostiga like bosib, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ko'ryapman, chunki qirg'izlar ham o'zbeklar ham meni birdek ko'radi va men ularni birdek hurmat qilaman. Nima uchun Shavkat Buxarskiyga video kelib qoladi? U video yakobi men o'zbek qizlarini oqib tashlayman, ko'kib tashlayman degan qirg'iz bir tug'an aytgan bo'ladi u narsani. Ko'rishlar mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadri baland qadrdorlarimning. Yana sizlar bilan Shavkat Buxarskiy. Mana bu pidaras xuyet qo'rdi, o'zbek qizini, o'zbeklarni so'kib o'rgan ekan. Men so'kmayman. Qirg'izlarning ham normal yaxshi odamlari ham bor, lekin gavnosi ham bor, menga o'xshagan pidarazlari ham bor. Bunga bitta gap aytaman. 2010-yilni esla, key eslaymiz birga. Sandaqa, senga o'xshagan gandonlar zo'r urgan paytlaring kutingni gapirtirganmi biza? Men xizmat qilgan paytda sanlar xuyit qo'rganmi o'sha paytlar? Senga o'xshaganlarni sikib o'ynaymizmi? O'ynaymiz. Lekin normallaring ham bor. O'zbeklaring ham bor, qirg'izlaring ham bor, qirg'izning o'zbeklari ham bor. Hurmatimiz baland. Lekin sen o'zingni tilingga ehtiyot bo'lgin. Bugundan boshlab Shavkat Buxarskiy o'zini ofitsialni gruppasini ochadi. Sandaqa o'xshagan, senga o'xshagan gandonlarni sikib o'ynash uchun. Bilib qo'y. Davay radnoylarim. Assalomu alaykum radnoylarim. Qarachi, mana bu menga duet qildi. Mana videom. E mana bu inson menga duet qildi. O'zi mana bitta qo'yibdi o'zicha. O'zicha gapiribdi. Sen Moskvaga emasdan O'zbekiston turib gapiryapsan deyapti-da. Men Moskvaga emas, vobshe-ta mana Moskvadaman. Sen gandonlar karantinga o'tirib uyda o'tiriblar, klaviatura orqasidan kattalik qilsam, men senda qilan sikib o'ynaganman. Men senga aytaman, ofitsialni kanalim ochildi, TikTok gruppasiga ochildi, Telegramga ochdim, hozir ochdim. Shavkat Buxarskiy yozsalaringiz chiqadi. TikTok razborchiklari deb yozilgan. Senda gandonlarni sikkanmi emas, sikib kelganman? Sikaman darsi. Menga duet qilmalaring. Senda qilani sikib o'ynayman. Men orqali hayponosa qilmalaring. Kimsanlar, kimligingni bilmagan prosta chort yibansan. Mana radnoylar. Mana shundan keyin Shavkat Buxarskiy o'zidan polajenis deyasi edi, вообще в деле bo'lib qoladi, temada bo'lib qoladi. Men yirtaman liboyini, o'zbek qizlarini shanini oddiy qilib aytganda saqlayman deydi, lekin o'zi chichib qo'yadi oddiy qilib aytganda. Nimaga siz agar saqlamoqchi bo'lsangiz iltimos bemalol har bir o'sha stolbalarda turgan odamlar nomerini olib turib borib yoqvaring xohlasiz. Xohlasiz urush janjal qilib o'sha yerlarni yoqib tashlang. Endida shanini saqlamoqchi bo'lsangiz. U yerda faqat o'zbek qizlar demayman, u yerda hamma millatdan bor. O'sha yerlarda endi nima deydi? Yomon net plohoy natsiya, есть плохие люди. Men oldingida ham aytib o'tganman. И shu sababli men Telegramda guruhni ochdim. Endi hammasini yirtaman, hammasini oq qilaman, ko'k qilaman deb turib, bitta kommentariya yozgan odamni topib oladi. O'sha Shavkat Buxarskiy va bunday qilyaptimi? Bunday qilyapti. Meni bratlarim deyapti. Shu bratlari bilan birga o'rmonga borishar ekan. Yakobi shu video roliklardan kelib chiqqan holda men chunki oldida sham ushab turmadim ularni. Agar sham ushab turganimda aytardim, "Yo video qilma, yo video qilsang ham bir obunachimi yo bo'lmasam bir heyterimi ushab oldim. Shuni men nakazat qildim, shunchalik zo'r ekansan" dedir turardim. No, u akamiz. O'sha umrlar uzoq bo'lsin. Qirg'izlarni devardi. I oradan 1 sutka o'tdi. 1 sutka u video rolik yuklangandan keyin, 1 sutkadan keyin molodes lekin. Qirg'iz akalarimizga aplodisment stoyav. Chunki o'zbeklarni qancha haqoratlashadi. Daje chiqishib olib bir paytlar menman degan translar ham, geylar ham bi o'zbeklar anaqa o'zbeklarda manaqa deganda biz faqat kommentariyada turib olib chap bechoyamiz xolos. Hozirgi kunda qirg'izlardan shunaqa dostoyniylarini ko'rib turib men xursand bo'ldim, lekin o'zbeklarda ham bor. Ko'rishinglar mumkin. Bir surishib, xullas efirda bir-biri bilan surishib, masalan qirg'izlar bitta chuchqa, nima deydi? Bitta chuchqa oldi, butun qodam bitta chuchqa bulg'aydi-da. Butun qodam Onasimsin bitta qaysi kunda bir ikkita dalbayplar dedi. Malayga janjal to'pi kerak emas musulmonlar. Hamma qirg'iz ham, tojik ham, o'zbek hamma musulmonmiz. Kerak emas. U efirga turibdi, telefon orqasida turibdi. Agar qirg'iz o'sha birinchi qirg'iz boshlagan bo'lsa, men biratan tushuraman.
Öğretmen uşağını keçirme suretlerinde, doğru mu? Ya siz de kırgız baştan var. Kırgız baştan var mı? Şavkat lan naifbette var. Birinci boşluğumuzu Şavkat. Şavkat toplamam ben. Şavkat, eğer uşağı Şavkat boşluğumuzu bir Şavkat sikemem. 3 gün sağa sorur. 3 gün. 3 günün içinde uşul nesene tahtar çıkmasın. Nesene telefon numaralarında ben tahtar numaralarında. Shu yerda bizni akalar chiqib olib turib, agar deyapti, men u inson top beraman. Agar qirg'izdan o'tgan bo'lsa, siz kechirim so'raysiz deyapti. Agar o'zbekdan o'tgan bo'lsa, men uni topib nakaleni o'tkazaman. I mana topib o'tkazilindi, ko'rsatilindi. Kecha qilgan ishing uchun vot shunaqa vot normalni Normalni o'zbekchalab bo'lsa o'zbekchalab, qirg'izchalab gapirsang qirg'izchalab. O'rischalab bo'lsa o'rischalab. O'rischalab bo'lsa o'rischalab. Yaxshilab kechirim so'raysan, eshitdingmi? Я Шавкат Бухарский вчера неправильный видео выложил. Извиняюсь всем киргизам, которые поступил и словами подбросал много лишнего. Буду извиняться и узур сурайма. Вахама халкда. Кыргызстан халкыда. Что? Скажи, больше не будет повторять. Больше такого видео никогда не получается и не буду делать. Болса, мам, башкингетэ, туктуңбу? Эй, Шавкат, Бухарский, сен бухаролиман дема, өзбекстонлиман дема деген адамлар хам чыгыпты. Көрүшүлөр мүмкүн. Хем, авалан бар. Салам алейкум барча TikTok ахлыга. Нима десем болот? Шавкат Бухарский эмес у. Шавкат ака. Eşti onun kapımını. Yorsuz katta mahalle huysunu pazor kılız. Özbek lampuğunu pazor kılız. Niçö strajına imaz. Eşti. Sizin videoları gördüm. Onadan gitmeyle onadan gitkelen. Bitti bitti uçla pizis kılama. Akama öyle adam siz. Normalna krasavçı başarı vabşi. Çıxo bol ekran. Zo brad. Nina da prosa tak. Özbek lan obrayın tek tızma. Eni özüma bukoro. Oka. Bukoro'nuk vabşi yer guru orduz da. Oka. Bekoru nakalini ötürüp siz. Хаца бир узур сөзгө сөйрөн нахуй класс мунака ишлан кылып. Короче сиздан мындан кийин ким кайрдансан деса Бухарою Өзбекстандан аман дейме. Вашингтон TikTokдан полный чыгып кетейин тамам. Мындан келип чыгып хулоса билдирейлик. Шавкат Бухарский şu яхшылык кыламан деди. Молодец, патриот. Патриот, как патриот. Har bir davlatning o'zini patrioti bo'lganidek, Shavkat aka ham aka deylik, endi bizdan balkim kattadir, balkim tengdoshdir, ko'rinishini bilmadim. Shavkat patriotlik qilaman dedi, lekin chichib qo'ydi to'g'risi. Buni tan olish kerak. Men polajenis bo'lmoqchiman deb turib, Leyla o'zicha o'qildi, bu qildi, ushaldi. No, men yana takrorlayman. Aziz obunachilar, aziz tomoshabinlar, agarda sizlar TikTokda yo bo'lmasam Instagramda yo YouTubeda atvet qilmoqchi bo'lsanglar, millatga aralashmanglar, 2010-yilni eslamanglar. Chunki sizlar 2010-yilda Rossiyada yurgan bo'lishinglar mumkin, xizmatda bo'lishinglar mumkin, O'zbekistonda bo'lishinglar mumkin, lekin Qirg'izistondagi insonga qiyin. Qirg'iziga ham, o'zbekiga ham. Chunki o'sha payt qiyin kunlarni boshdan o'tkazishgan. Allohga behisob shukr, har bir inson hozirgi kunda o'sha kunlar kelmasin deb duo qiladi. Endi iloji yo'q. Qirg'izistonda o'zbek ham bor, Qirg'izistonda tojik ham bor, Qirg'izistonda har doimgidek tatarlar, ruslar ham bor. Xuddi shunday O'zbekistonda ham qirg'izlar bor, milliondan oshiq, tojiklar bor, milliondan oshiq. Biz durujni, bizim millatimiz, dinimiz, tilimiz bir xil. O'zbek qirg'iz bemalol gaplashadi. Men masalan qirg'izchani uncha bilmayman, qirg'izlar bilan gaplashaman. U aytadi, "Yaxshimiz, tuzimisiz" deb. U o'zbekchani bilsa, o'zbekchalab gaplashadi men bilan. Xuddi shunday. Hozirgi kunda karantinda mana ko'ryapsiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, bemalol kanalimga kirib, 2-3ta video roliklarimni ko'rishingiz mumkin. Men o'zi O'zbekistonda xizmat qilib yurardim. Rossiyada, Istanbuldagi ham borib keldik. Qirg'izistonda men uncha xizmat qilmagan ekanman. Mana hozirgi kunga kelib turib, qiyin kunda Alloh taolo bizni sinadi. Xalq uchun xizmat qil deb. I xalq uchun xizmat qilyapman, lekin faqat o'zbek tilida. Chunki millatim o'zbekligi uchun. No, men millat ajratmayman. Qirg'izimi, o'zbegimi, tojigimi, qozoqimi, turkmanimi? Hammamiz bitta do'stmiz. Agar men Turkmanistonda karantinda qolib ketganimda, o'zbekcha gapirib Turkmanistonda ham yordam qilib yurardim. Shunaqa gaplar. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar, shaxsan bizga qiziq bo'ladi va video rolik ostiga like bosib meni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddaman. Hech kimni qalbiga ozor bermadim deb o'ylayman. Xafa qilib qo'yganlarim bo'lsa, o'sha gap o'ziga olgan o'sha gap.
Hayır, sağ bolin, aman bolin. Assalomu alaykum, o'zi mehribonim onajon, musofir yurtda bugun sog'indim sizni yomon, sog'inganda yig'lamang, sog'omon ishlayapman, issiq nonlaringiz emas, bu xonkani ishlayapman. Musofirning qadrini musofir bo'lgan bilar ekan, gohida ishlan bezib, uyda keting kelar ekan, lekin iloj qancha, ishlash uchun kelganman, sizlar uchun onajon.